Bo'ldi, aka. Aka. Tushunmadim. Qo'lim qaltiryapti, voy. Gaplashaman san bilan, tushundingmi, qo'l Aka. ko'targaningga. Bu yoq baxtsiz bo'lib qolasizda, bu yog'ingizni o'zi ko'rganimga. Ne qo'l ko'taryapsan hozir? Nima reklamasi, aka? Rostdan. Siz o'zi shunaqa harom ishlar qilib yurasiz-ku. Man unaqa qilmayman, aka. Ne? Ne qilaman man? Spa salon reklama qilasiz-ku. Xo'p. Hop, o'shanga bitta g'irt nasxonamiz borda, Hop. shayton bazm bo'ladigan xona bor, o'shani reklama qilib berish kerak. Yo'q, aka, unaqa qilolmayman, aka. Xo'p. Jon kam qilyapti, tushishim. Hop, hop. Allo. Allo, manga qaragin. Bor sanga, короче. Voy, unaqa qilma, bobo. Umuman yoqmayapsan manga. Jonimga Tushunmadim. Qizim, man bortni beryapti. Bor sanga, короче, bo'pti. Ay, bobo, uni unaqa, aka. Nima bo'ldi, aka? Aka. Tushunmadim. Qo'l Aka. ko'taryapsizmi? Aka. Tushunmadim. Poponi mandan ketib qoldi. Nimaga ketib qoladi, aka? Aka. Manga qo'l ko'tarib tashlayapsizmi? Tushunmadim. Hozir yozib yuboraman, aka, ustingizdan. Aka. Ne unaqa qo'l ko'taryapsiz, ey? Aka, man qo'l ko'tarish niyatim yo'q edi. Ne qo'l ko'tarib gaplashyapsiz, aka? Poponi mani bortimga berdi. Nima qilay? Ey, qilmayman reklama. Unaqa Aka, qo'lim qaltiryapti, voy, uzr, aka, uzr, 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 aka. Tushunmadim. Urush niyatim yo'q edi, donman, urush niyatim yo'q edi, voy, voy, uzr, aka, uzr, ketib qolyapti. Aka, noto'g'ri ish qilyapsiz lekin, ey. Man uni olaman deb gaplashyotgandim. Tushunmadim. Aka. Hozir akalarimni chaqiraman, gaplashaman san bilan, tushundingmi, qo'l Aka. ko'targaningga. Ey, reklama deb mani aldab chaqiryapsanmi? Yo'q, aka, unaqa emas, hozir bu yoq baxtsiz bo'lib qolasizda, bu yog'ingizni o'zi ko'rganimga. Ne qo'l ko'taryapsan? Hozir boshqacha gaplashamiz, ey. Aka, просто sizlardekalarni tarbiyalash kerak-ku. Sherali Jo'rayev 1 sekundda chiqarib berdi, ko'rasizmi? Hop. Yana unda effektlar bor, 8 kansiz слой, bitta слой variantini eshitib ko'ring siz. O'ynang, o'ynang. Instagram, TikTok, Facebook bormi? Xo'p. O'shandan любой videoyingizni MP3 emas скачать qilsangiz bo'ladi. Bo'ldi, Eng muhimi, rahmat. без подписка. Buni nomi Bo'ldi, bo'ldi. buni Aka. nomi Sovet. Sovet bot, tushundim, aka. Qo'rqqaningizdan majbur bo'lasiz, a?